Mana akamiz bagajini. Aka bunga solingchimi? Razmeri to'g'rimi? Mana akalar bagaj qo'ygandagi mayda kilogrammni ko'rsatdi. Mana yozilgan. Mashina imindan. Xo'p, bagajni nechta kiloga oshirasiz aka? 20 kilo. 20 kilo. Kassaga borib, nechta beradik? 4300. 4300. Omad tilab. Bilmadimmi? Yo'q, besplatni. Qog'oz sizdan nimaga? Doim yordam beryaptilar, rahmat shunchalik. Sizga. Bir zohid. Bir zohid aka. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, yana sizlar bilan har doimda Hayot Mahmud. Bugun 30-chi may, inshaalloh xushbu ko'rib turgan Damadet va aeroportlardan chiroyli videolar qilib berishga harakat qilamiz. Ko'p hamyurtlarimiz, dokumentimiz yo'q, Hayotbek. Damadet aeroport tinchmi, bir qator video qilib bering. Nima uchun reyslar qimmat bo'lib ketyapti degan savolga bugun video davomida javob berishga harakat qilamiz. Qanday bismillah rohmanir deb boshladik. Hamyurtlar, ko'rib turganingizdek, ikkinchi vaqt juda ham a'lo darajada hozirgi paytda. Bugun Redwings aviakompaniyamizda Namangan reysi bor edi. O'tish jarayonlarini bir qator sizlarga ko'rsatib beraman. Redwings aviakompaniyasi mana. Hammasi xudo xolosa a'lo darajada. Mana akamiz bagajini. Aka, bunga solingchimi? Razmeri to'g'rimi? Rushnoy deb soling, rushnoy deb aytdim. Razmeri to'g'rimi? Uchkarda boshingiz og'ritmasin. Ha, soling. Hop, bu mana ko'rib oldinglar, mana shunaqa razmerda bo'lishi kerak. Oling. Ketdi. Lekin rushnoyga iltimos, shampun, suyuqli narsalar solmanglar. Akam hozir lishni endi to'layapti. Xudo xolasa mana akam Namangan uchib, biz aka Redwings'da. Xo'p, bagajni nechta kiloga oshirasiz aka? 20 kilo. 20 kilo. Kassaga borib, nechta to'ladik? 4300. 4300 rubl to'ladik. Chekinglar. Xudo xolasa mana. Hozir bir qator chekini berib biletingizni olib chiqib ketamiz. Xo'sh, shunaqa gaplar. Ukamga katta rahmat. Bir yildan beri holatlarni kuzataman. O'tgan yili kelib, yuklarim bor, o'tkazib berdilar. Bu yil ham xudo xolasa inshaalloh yuklarim o'tkazib berdilar. Ishonchli. Gapsiz yo'q, omad tilab. Bilmadimmi? Yo'q, besplatni. Tog'a, sizdan nimaga? Doim yordam beryaptilar, rahmat shunchalik. Sizni? Bir zohid. Bir zohid aka. Qaydansiz? Uchqo'rg'ondan. Uchqo'rg'ondan. Jon hisobisi. Ketdi, yuringlar endi, pasport kontroliga chiqamiz endi. Che, bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Hamitlar, registratsiya o'tganlardan qo'llay, chiqib kelinglar. Mana shu biletlarni bergandan keyin, ikkinchi chiqdi, mana shu yo'l bilan ketadi, 100 foto ko'rib turganlarda 3-chi qotda holati juda ham a'lo darajada. Keyin shundan yana bir narsa aytib ketay. SN aviakompaniyasi mana shu tarafda, u hamda bu tarafda bo'ladi. Bugun siz uchayotgan hamdan 3-chi qotdan kirgandingiz. SN shunday borib, to'g'risi 24 soat bu ham ochiq turadi doim. O'zbekiston havolari 38 bagajli Toshkent reys qo'yildi. Xudo xolasa bu yerda Nukusda ham Buxoroda reys qo'yiladi havolari. Hamyurtda lishni bagaj 23ga ham 32ga ham 3500 rublarga hoziroq so'radim. Mana ko'rib turganlarda Nukusda registratsiyasi boshlandi. O'tish jarayon juda ham a'lo darajada. Yana shuni undan aytib o'tmoqchiman. Registratsiyadan chiqqandan keyin akalar bormi degan savolga bir qator javob beribdi. Video davomida video o'chmaydi, shu holatda ko'rsatib beraman. Ko'rib turganlarda Toshkent registratsiyasi. Qaysi odam qolmadi, tugadi. Xo'p, mana ko'rib turganlarda shu holatda kelib, biletlarni olib, ikkinchi sessiya obligatoriyadan chiqib, pasport kontroli o'tkazsanglar bo'ladi mana. Hech kim yo'q ko'rib turganlarda. Xolagan odam bu taraf bilan, xolagan insonlar bu taraf bilan chiqsanglar bo'ladi. Xudo xolasa bugungi videolarimiz sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like, kommentariya, o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Alloh rozi bo'lsin.